Bu reklama emas, Sofsavdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Bizda soch va soqol o'stiruvchi, zararsiz semirtiruvchi va ozdiruvchi mahsulotlar. Bundan tashqari, jinsiy hayotdagi urologik va ginekologik kasalliklarga, teri kasalliklari, yuzdagi toshmalar, ugrilar, psoriaz, ekzema va vitiligo, ya'ni oq dog'lar kabi kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soatda yetkazamiz va Rossiyaning boshqa shaharlariga pochta orqali 4 kunda yetkazib beramiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Assalomu alaykum aziz muxlis. Ukraina harbiy samolyoti birinchi marta Rossiyadagi nishonga hujum qildi. Kecha urush boshlangandan beri birinchi marta Ukraina harbiy samolyoti Rossiyaning xalqaro tan olingan hududi Belgraddagi nishonga zarba berdi. Havo hujumi oqibatida Belgrad hududidagi qo'mondonlik punktida zarba berilgani aytilmoqda, biroq ma'lumotlar rasman tasdiqlanmagan. Hujumda qanday qurollar qo'llangani, xususan gap G'arb davlatlari yetkazib bergan raketalar haqida ketayotgani noma'lum. May oyi oxirida ma'lum bo'lishicha, Kiyevga eng yirik qurol yetkazib beruvchilar, jumladan AQSh, Buyuk Britaniya va Fransiya, Ukraina harbiylari tomonidan Rossiyadagi nishonlarga qarshi o'z qurollardan foydalanishga qo'yilgan ayrim cheklovlarni bekor qilgan. Zararni baholash davom etayotgan bo'lsa-da, bu to'g'ridan-to'g'ri zarba bo'lganligi tasdiqlandi. Bu Ukraina harbiy havo kuchlari tomonidan Rossiya hududidagi nishonga berilgan birinchi havo zarbasidir, deydi manba. Mavjud ma'lumotlarga ko'ra, Ukraina samolyotlari anneksiya qilingan Qrimdagi nishonlarga, shu jumladan Britaniyaning Storm Shadow raketalardan foydalangan holda bir nechta bor zarba bergan. Rasmiy ravishda na Rossiya na Ukraina harbiylari xabarga izoh bermadi. Yakshanba kuni tushdan keyin Belgrad viloyatida katta yong'in haqida xabar paydo bo'ldi. Undan oldin portlashlar sodir bo'lganini taxmin qilingan. Bir qator Telegram kanallarida o'q-dorilar ombori urilgani bo'lishi mumkinligini xabar qilingan bo'lsa, Rossiya rasmiylari turar joy bo'lmagan bino yonayotganini, Rossiya mudofaa vazirligi esa Belgrad viloyati osmonida uchuvchisiz samolyot urib tushirilganini ma'lum qildi. Bu yil Ukrainaga F-16 qiruvchi samolyotlar yetkazib berish boshlanishi kutilmoqda. Niderlandiya va Daniya kabi qator davlatlar Ukrainaning ushbu samolyotlardan zarbalar berishda, jumladan Rossiya hududidagi harbiy nishonlarga qarshi foydalanishni cheklanmasligini ma'lum qilgan.